tog'a ustani qarindoshlar topib zo'r qildingiz lekin. Ming marta begona yaxshi edi. Yanga, hozir bir gap kelyapti, begonani oldida ayta olmayman-da. Hozir begonani ishlating, 2 barobar pulinglar ishladi. Qarindosh baribir qarindoshda. Yer begonanikida ishlaymiz. Topsin usta. O'zing sen e'tibor qilma yangangni gapiga. Sen aralashma erkalashiga. Mana qarajan. Uyda chot remont qil, tamom. Xo'p. Bo'pti, avans bering tog'a. Hali hech chiqmasa avans. Manga emas. Mana uni olasi kasal nima dori dedi? Spesnasi tros degan dori olishimiz kerak ha. Suv kolam olish kerak hali uni. Shu avans chiqarganning otasiga avans berish kerak. To'g'ri aytaysan. To'g'ri? Sen onang rostdan kasalmi? Jinni bizdan yetimman-ku. Yo, yetimmi bu? Dori nomini tushunmadingmi, to'poy? Xo'jayan. Bu nima qilyapsan-la? Qo'shni jalba qilib yotibdi. Uyga suv toshirib o'rgansan. U tog'a bizdan emas. Yomg'ir yoqqan bo'lsa chakka o'tganda. Qanaqa yomg'ir yoz oyida? Tushundimisiz? Tinchlikmi? Sen qo'tin nima qilib yuribsan? Cho'ngil chiqdim. Suvni qayerga to'kding? Ichkaridagi teshikka-da. Qani, qarindoshda ishlash oqibati mana shunaqa bo'ladi. Yanga. Bir gap kelyapti. Ayta olmayman-da, shuncha odamni oldida. Tog'a avans berib turing bizga. Yana nimaga avans? Xayrli yo'lga ehson qilmoqchimiz. Qanaqa ihson qiladimi tentak? Mana kecha tushida qo'rqibdi. Kim kirdi tushingga? Majina kirdi. Ko'rinish qanaqa edi? Mana shu yangangga o'xshaydi. Kopiyami? Kopiya. Ozgina ishlamasdan avans so'raydi. Ichish qilgani yo'q, qanaqa avans beradi?